Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Alloh subhanahu va taologa hamdlar, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga durud salovatlar bo'lsin. Aziz birodarlar, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi: Yuridullohu bikumul yusra va la yuridu bikumul usra. Alloh taolo sizlar uchun yengillikni xohlaydi. Albatta bu oyat ro'za haqida tushgan. Lekin Alloh subhanahu va taolo haqiqatdan ro'za masalasida emas, balki barcha masalalarda bizga yengillikni Alloh taolo xohlaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ham hadislarda marhamat qilib aytadi: Yassiru va la tuassiru. Odamlarga dinni tushuntirayotgan vaqtda yengillik bilan tushuntiringlar, va la tuassiru, qiyin qilib, qiyin tariqalar bilan, qiyin yo'llar bilan tushuntirmanglar deb payg'ambarimiz marhamat qiladilar. Demak, azizlar, dinimiz juda yengil, oson va insonni foydasi uchun qaralgan masalalar. Aytmoqchi bo'lgan masalamiz shuki, Alloh taolo insonga qanchalik bir sinov bergan bo'lsa, qiyinchilik bergan bo'lsa, uni orqasidan yengillikni ham bergan va yengillash yo'llarini ham Alloh taolo ko'rsatib ketgan. O'sha qiyinchilik va sinovlarning biri bu qarz masalasi. Tarixni qaraydigan bo'lsak, musulmon, kofir, yosh, qari, har bir insonni boshidan bu masala o'tar ekan. Ozmi, ko'pmi, vaqtinchalikmi yo uzoq muhlatgami, qisqasi har bir insonni boshidan bu qarz masalasi o'tar ekan. Shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qarzdan qutulish yo'llarini ko'rsatdi. Qarzdan qutulishning yo'llaridan biri payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytib ketgan duoni o'qiydigan bo'lsa, bu haqida payg'ambarimizning hadislari bor. Inshaalloh u inson albatta qarzdan qutuladi. Duo quyidagicha: Allohumma kfini bi halalika an haramik va aghnini bi fadlika amma sivak. Albatta bu duoni har doim o'qib yursak bo'laveradi. Lekin boshqa bir rivoyatda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: juma kuni kim shu duoni 70 marotaba o'qiydigan bo'lsa, 2 haftaning ichida albatta Alloh taolo u insonni qarzdan qutultirib, Alloh subhanahu va taolo mushkullarni oson qiladi deyapti. Demak, azizlar, inshaalloh har birimiz o'sha mushkullarimizni oson bo'lishlik yo'lini ko'zlab va shu duoni doimo o'qib yuradigan bo'lsak, o'sha qarz qiyinchiligidan Alloh taolo albatta bizni chiqaradi. Alloh taolo barcha musulmonlarni qarz sinovidan chiqarib, Alloh taolo hojatlarni bitirgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.